Salom do'stlar, Kinomaniya kanaliga xush kelibsiz. Sizlarga bugun Vaqt patruli deb nomlangan hikoyani aytib beramiz. Unda bir kishi qo'poruvchini ushlash uchun vaqt mashinasidan foydalanadi. U millionlab odamlarning hayotini saqlab qola oladimi? Buni ushbu videoda bilib olasiz. Если бы я привёл его к вам, того, кто сломал вашу жизнь, если бы я гарантировал, что вам это сойдёт с рук, убили бы его? Shlyapa va palto kiygan odam Nyu-Yorkdagi osmono'par binoning yerto'lasidan soatli bomba topadi. Portlash boshlanishiga 2 daqiqadan kamroq vaqt qoladi. U juda ehtiyotkorlik bilan bomba mexanizmini ajratib oladi. Sarkofagni bomba bexavotir portlash uchun tayyorlaydi. Lekin orqasida qandaydir harakatni payqaydi. U keskin burilib o'q uzadi, lekin nishon turbalar orasiga yashirinadi. Portlashga 6 soniya qolganida erkak sarkofagga bombani soladi, lekin uni yopishga ulgurmaydi va portlashning alangasi unga yaxshigina shikast yetkazadi. Erkak bazo'r emaklab qora skripka qutisiga yetib olishga urinadi, ammo qo'li yetmasdi. Kimdir unga yordam beradi. Biroz vaqt o'tgach erkak shifoxona karavatida yotardi. To'liq bintga o'ralgan, faqat ko'zlari va og'zi ochiq. U qo'llarini tekshiradi va jahl bilan kasalxona stolini itarib yuboradi. Keyin ikki kishi uning oldiga kelib, navbatdagi vazifa sal kengroq bo'lishini aytib, uni orden bilan taqdirlashadi. Bemor televizorni tomosha qilardi. U yerda dahshatli portlashlar aks etgandi va qo'poruvchi haqida gapirishadi. Ular bu safar uni to'xtatishga muvaffaq bo'lishdi. Ammo jinoyatchi tufayli 1975-yil mart oyida Nyu-Yorkning 10ga yaqin ko'chalari portlaydi va 10 ming kishi hayotdan ko'z yumadi. Qo'poruvchini to'xtatish kerak. Bemor yana bir imkoniyat haqida pichirlaydi. Shifokor bintlarni olib tashlaydi va uning yangi yuzi haqida gapiradi. U qo'rqinchli ko'rinadi va tibbiyot varaqasida psixozning dastlabki bosqichi ko'rsatilgandi. Shifokorning ta'kidlashicha, bemor boshqa agentlarga qaraganda ko'proq operatsiyalarni boshdan o'tkazgandi va u dam olishi kerak edi. 7 yil o'tgach agent tanib bo'lmas darajada o'zgaradi. Kostyum-shim kiygan ikki kishi uning oldiga keladi va unga yangi vazifa yuklatishadi. Qonunni buzmaslik maqsadida qasamyod qabul qiladi. Agent qasam ichgach, ular unga o'sha qora sumkani berishadi. Ayni paytda 1970-yil oktyabr oyida barda bir yigit bizning qahramonimizdan viski talab qiladi. Ular o'rtasida suhbat boshlanadi. Barmen suhbatni hazilga aylantirishga harakat qiladi, lekin yigit jiddiyligicha qoladi. Oxir-oqibat asta-sekin notanish odam o'zi haqida gapira boshlaydi. U ayollarning tafakkuri qanday ishlashini bilishini aytadi, ammo barmen ishonmaydi. Shunda yigit u bilan bir butilka viski uchun bahslashadi. Yigit o'z hikoyasini boshlaydi. Barmen noto'g'ri eshitgandek bo'ladi. Sababi erkak hikoyani qachonlardir ayol kishi bo'lib tug'ilgandan boshlaydi. 1945-yil sentyabr oyida kichkina qizni bolalar uyiga tashlab ketishadi. Ular unga Jeyn deb ism qo'yishadi. U kuchli va sog'lom bo'lib o'sadi. Qolgan bolalar ko'chada quvnoq bo'lib o'ynab yurishganda qiz o'zini kitob o'qish bilan band qilardi. U ota-onasi bor bolalarga juda hasad qildi va nega uni tashlab ketishganini tushunmasdi. Qiz kelajakda to'liq oilaga ega bo'lishiga qasam ichdi. U qizlar bilan ham va bolalar bilan ham urushardi, lekin sinfdagi eng aqlli o'quvchi edi. Bir kuni mehribonlik uyini tark etayotganida janob Robertson keladi. U iqtidorli qizlarni davlat xizmati uchun qidirib yurgandi. Jane esa matematika va fizika bo'yicha eng zo'ri va jismonan baquvvati edi. U nomzodlar orasidan tanlab olindi. Natijada u bu yerda ham iqtidorini ko'rsata boshladi. Lekin nomzodlardan biri bilan urushib haydalishga ham muvaffaq bo'ldi. Jane yangi ishga kirishga to'g'ri keldi va kechqurunlari kollejga borish kerak edi. Bir kuni kechqurun u bir odamni uchratdi va uni sevib qoldi. Parkda erkak qizga tez orada qaytib kelishini aytib, abadiy g'oyib bo'ldi. Birozdan keyin janob Robertson u ishlayotgan uyga keladi. Erkak uni maxfiy hukumat ishiga taklif qiladi. Jeyn rozi bo'ldi. Qiz xursand edi, lekin birdan homilador bo'lib qolganini anglaydi va uning barcha orzulari barbod bo'ldi. Jeyn sog'lom qizni dunyoga keltiradi. Shifokor savol bilan unga murojaat qiladi. Uning so'zlariga ko'ra, tug'ish paytida ayolning jinsiy organlari shikastlangan. Shifokorlar ularni bir necha soat davomida tiklashga uringan, ammo natija bo'lmagan. Ular uning tuxumdonlari va bachadonini olib tashlashlari kerak edi. Qisqa qilib aytganda, doktorlar Jeynga yashashga imkon berishadi, ammo bu unga qimmatga tushadi.
Bunu film davomida bilib olasiz. Bir kuni kechasi Jeyning chaqalog'ini qo'lqop kiygan odam o'g'irlab ketadi. U hamma joydan bolasini izlaydi. 11 oy ichida u 3 ta operatsiyani boshidan o'tkazadi. Natijada Jeyn Jonga aylandi. U Nyu-Yorkka ko'chib keladi va eski yozuv mashinkasini sotib oladi. Keyinroq yozuvchilik byurosiga ishga kiradi. Jonning qo'liga sevgi hikoyalari yozilgan jurnal kelib tushadi. O'qib chiqqach, Jon yolg'iz ona taxallusi ostida hikoyalarni chop qila boshlaydi. Bu oson edi, chunki u buni boshdan kechirgandi. Shu joyda Jonning hikoyasi nihoyasiga yetadi. Barmen garovni yutqizganini tan oladi va bir shisha viskini Jonga beradi. Shu payt barmen bolasini o'g'irlagan o'g'rini eslatadi. Jon uni o'ldirishini aytadi. Ikkovlon bir-birlariga yordam berishga kelishib olishadi. Ular yerto'laga tushishadi va erkak eshikni qulflaydi. Bizning qahramon qora qutini ko'rsatadi. Jon unda bir qator raqamlarni ko'radi. Barmen 2 ta to'pponchani o'qlab, bu vaqt mashinasi ekanligini tushuntiradi. Jon undan hazillashmaslikni so'raydi, lekin u qo'llarini qutini ustiga qo'yishini va chuqur nafas olishini aytadi. Bir lahzada ular 1963-yilda paydo bo'lishadi. Erkak o'zini vaqt patruli deb tanishtiradi. Yigit bir vaqtlar hayotini barbod qilgan odamni o'ldirmoqchi va hamma narsani o'zgartirmoqchi. Jon kollej yaqinida turib, Jeynga urilib ketgan kimsani qidirayotgandi. Birdan Jeyn unga urilib ketadi va uzr so'raydi. Jon bu Jeyn ekanligini tushunib yetadi. Agent ularni kuzatib turgandi. Vaqtni o'zgartiradi va qo'paruvchini to'xtatish uchun 1970-yilga boradi. Yerto'lada u qanday qilib bomba o'rnatayotganini ko'radi va o't ochadi, lekin foydasi yo'q edi. U bilan jangga kirishadi, lekin qo'paruvchi kuchliroq edi. Agentni hushidan ketkizadi. O'ziga kelgach, qahramonimiz portlash ovozini eshitadi va u yerga shoshiladi. Polda vaqt mashinasiga qo'l uzatgan odamni ko'radi. Erkak o'shanda o'ziga yordam berganini, bomba portlashi oqibatida yuzi yonib ketganini tushunadi. Erkak 1964-yilga boradi. U o'ziga diktofonda ovoz qoldiradi. Qanday qilib bo'lsa ham qo'paruvchini to'xtatish kerak. To'satdan Robertson uni oldiga keladi. Agentning gapiga ko'ra, u tufayli Jeyn azor chekadi. Robertson tasalli bergach ketadi. Agent qo'llariga qo'lqopni kiyib, Jeyn dunyoga keltirgan bolani o'g'irlaydi. Agentini 1945-yilga olib borib, bolalar uyiga tashlab keladi. Agent Jonni olgan qaytadi. Jon Jeyn bilan bog'da o'tirgandi. Jon agentni ko'radi va oldiga borib, uni o'ldirmoqchi bo'ladi, ammo o'ldirmaydi. Ular kelajakka Robertsonning oldiga boradi. Agent Jonga kelajakda vaqt patruli bo'lishini va millionlab odamlarni hayotini saqlab qolishini aytadi. Aniq bo'lishicha, agent bu Jon portlashdan so'ng uning yuzi o'zgargandi. Agent Robertsonga qo'paruvchi topilmaganini aytadi. Shundan so'ng erkak unga oxirgi manzil yozilgan konvertni beradi. Agent Nyu-Yorkdagi portlash sodir bo'lgan sanaga yaqin yilga boradi. U yerga borgach, vaqt mashinasida iste'fo yozuvi paydo bo'ladi. Taymer o'chiriladi va vaqt mashinasi utilizatsiya qilinadi. Birozdan so'ng mashina rad javobini beradi. Keyin agent konvertni ochadi va Robertsonning qo'paruvchini qanday topish bo'yicha ko'rsatmalarini ko'radi. Mart 1975-yil. Konvertda hamma detallar aniq edi. Jon manzilga boradi. Kir yuvish xonasiga kirib, o'ziga duch keladi. Vaqtlar aro tez-tez sayohat qilish agentning ruhiyatiga ta'sir qilgandi. Terrorchining aytishicha, u ko'plab odamlarni qutqargandi. Jon begunoh odamlar ham halok bo'lganini bilardi va qo'paruvchini o'ldiradi. Yangi tug'ilgan qiz Jeyn Jon, vaqtlar aro agent, barmen va qo'paruvchi, bular barchasi turli vaqtlardagi bir xil odam. Qadrdonlar, vaqtingizni ajratib videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Ko'proq odamlar ko'rish uchun like bosing va keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'ling. Ko'rishguncha salomat bo'ling.